Assalomu alaykum, yerliklar! Bugun uzoq kutilgan shokoladli qarsildoq, mana shunday трубочка shaklidagi rollilarni tayyorlaymiz. Tayyorlanishi judayam oson, oddiy, hammani qo'lidan keladi. Shunchaki ba'zi bir qoidalarga amal qilsangiz, u shunday qarsildoq bo'lib chiqadi. Tayyor bo'lsangiz, ketdik. Ha, aytgancha, bu shirinlikni qarsillashini bitta eshitib ko'ring. Ana endi ishni boshlasak ham bo'ladi. Demak, birinchi navbatda ikkita tuxumni chaqib, oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Ha, aytgancha, bu shirinlik uchun bizga ikkita tuxumni faqatgina oqi kerak bo'ladi. Sarig'ini boshqa narsalarga ishlatsangiz ham bo'ladi. Ajratib olganimizdan so'ng 3 osh qoshiq yoki 50 gramm shakar upasi va 1 chimdim tuz solib, mikserda yaxshilab aralashtiramiz, shakari erib ketguncha. So'ng navbati bilan 1 choy qoshiq kukuruz kraxmali, 1 chimdim vanilin, 50 milligramm yoki 7 osh qoshiq o'simlik yog'i va 50 gramm yoki 3-4 qoshiq unni elakdan o'tkazib, bir xil massa bo'lguncha mikserlaymiz. E'tibor bering, masalliq xuddi shunday suyuqlikda bo'lishi kerak. Endi asosiy qismiga o'tamiz. Past olovda qizdirilgan tovaga 1 osh qoshiqdan masallig'imizni solib, shunaqa yupqa qilib yumaloq shaklda yoyib olamiz va orqa tarafi qizarganidan so'ng cho'pcha yordamida трубочка shakli, ya'ni rulet shaklida o'rab olamiz. Agar tovani o'zida issiqligida o'ramasangiz, masalliq qotadi va siz uni трубочка shakliga keltira olmaysiz. Mana shu jihatiga e'tiborli bo'ling. Albatta, ushbu ruletlarni tayyorlayotganda tovani olovi past bo'lishi kerak, shunda u singib, mana shunday qip-qizil bo'lib pishadi. Men ruletlarni o'rashda oddiygina rolli va sushi yeydigan cho'pchalardan foydalandim. Mana ko'rib turganingizdek, ruletlarni o'rab bo'lishingizga qotadi va u ichiga masalliq solishga tayyor turadi. Aslida ushbu shirinlikni o'zini mazza qilib yeyishingiz mumkin, lekin ichi трубочка shaklida, rulet shaklida bo'lganligi sababli xohlagan nachinkangizni solishingiz mumkin. Istasangiz murabbo soling yoki tortni kremini tayyorlab qo'yishingiz mumkin, yoki bo'lmasam oddiygina men kabi shokolad pastasidan foydalansangiz ham ayni muddao bo'ladi. Aytgancha, bundan avvalgi videoda men sizga shokolad pastasini tayyorlashni o'rgatgan edim. Hali hamon muzlatgichingizda nimaga ishlatishni bilmay o'sha turgan bo'lsa, bemalol ushbu shirinlikni ichiga solishda foydalanishingiz mumkin. Qarsildoq rollilarimiz tayyor bo'ldi. Ichiga men shokolad pastasini soldim. Agar sizga shirinlik yoqqan bo'lsa, yerliklarga ulashib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Hurmat bilan Qunduzxon Abdullayeva. Like va izohlarda fikringizni kutaman.